uyida хорошо. Yaşasın. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Akalar, biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidamiz, Azimobod qishlog'ida. Yangi traktorlar obzorini qilib boramiz akalar. Brend. Bular yangi kelibdi akalar. Hozir Hojibodan so'raymiz narxlarini. Akalarimiz hammasi chetda ekan mana. 704 ekan markasi bu akalar. 504. Dört boşu ikilesi ya. Ha. 4 portiondan ekan bular. 132 milyon. Ha. Akalar, telefon nomerlarini qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishlari mumkin. Siz xohlagan turdagi traktorlarimiz bor. Belarus 311, Belarus. Hammasidan bor akalar. Agrotexnika. Akalar, blogerlar ham hammasi shu yerda. Bozor olami. Hozir Hojibodan narx-navolarni bilamiz. Xo'p, hurmatli obunachilar, men Hoji akamdan narx-navosini bilamiz hozir. Hojibo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. Bizga tanishtiring endi bu texnikalarni. Xudo xohlasa biz niyat qilgan edik. Shu Xitoy traktorlarini O'zbekistonga olib kirishni harakatida bo'lgan edik. Shu paytgacha 2009-yildan buyon biz Belarus Respublikasini Babrushka traktorlar zavodi hamda Smargon agregatni zavodi mana mahsuloti hamda Blooming kompaniyasini pryamoy dilleri edik vodiyda. Endi shu dillerlikka yana bir kompaniyani qo'shdik, alhamdulillah, Xudoga shukr. Xitoylik birodarlarning oldiga viloyat hokimligi hamda tadbirkorlar palatasi tomonidan bizni Xitoyga yuborishgan edi. O'sha yerda biz ular bilan tanishdik, yuzlashdik. 5 kun, 6 kun yurdik. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Zavodlarni o'rgandik. O'zbekistonga chiroyli bo'lgan mahsulotni oqtardik va o'shani alhamdulillah, Xudoga shukr topdik. Biz uchun juda ham chiroyli hamda narxi ham chiroyli 4 portionli traktor, 70 ot kuchiga ega, arqa vomi 540 750 ming оборотga ega, Euro 3 dvigatel qo'yilgan. Analigi yo'q, 170 million. Marhamat. 170 million so'mda. Buni uzumni tagiga olib 4 dona bunni olib keltirdik. 4 dona. Bu ikkalasi bir xil a? 4 ta bundan. Naryoqda ham turibdi. Bu yoqda ham bor ekan akalar. 4 dona bundan. Bundan mana 4 dona bundan 50 ta ot kuchi, 4 portionlik uzumlarni tagiga, shaftolini tagiga olib keldik. Euro 3 dvigatel 132 million so'm. Har ikkala traktorda ham orqasiga silindrlar qo'yilgan, gidrosilindrlar bosadi, o'zini ko'taradi. Marhamat, kelib ko'rishlari mumkin. Bularda komplektida bormi biror narsalar? Kulishlari bor, kulishlari. Mana sizga eng qizig'ini aytaman. Har bir asosiy narsa qizig'i. Traktorning eng qiziq joyi shu yer. Biz hamma traktorimizni 45 soat aptatga qildiramiz. Hamma traktorimizni 45 soat aptatga qildirganimizdan keyin 45 soatning ichida faqatgina yurishadi, preset tortishadi, xolos qishloq xo'jalik texnikalarini orqasiga qodamaydi. Ana 45 soatdan keyin biz eng toza moylarni olib boramiz. Hamda eng toza tatlarni korobkaga almashtiramiz, filtrlarni o'zimiz almashtiramiz, traktorni ishga solib beramiz. O'sha biz solib bergan, quyib bergan narsa bilan traktor uzoq vaqt ishlaydi. Kafolatli xizmati bor. 1 yil garantiya beramiz bu traktorlarga. Nafaqat 1 yil, 1 yildan keyin ham xizmatini o'zimiz qilamiz. Sababi ehtiyot qismini shu traktorlarni o'zi bilan birgalikda olib kelishga harakat qildik. Mana zavod direktorlari, kompaniyani direktori mana oldingizda turibdi, shu yerda yurishibdi. Kecha ana bu yerda bir traktor turibdi, hona bir traktor, mana kichkina traktorda
boqqa olib borib turib, orqasiga chisel qadab turib, ishlatib ko'rishdi. Alhamdulillah, Xudoga shukr, sinovdan yaxshi o'tdi. Ko'rdik, ko'zimiz bilan ko'rdik, ha. Xudo xolasa bundan buyog'iga muntazam olib kelamiz. Bu yerda mana Belarus traktorlari turibdi. Men buni sizga alohida aytishim kerak. Mana shu oddiy Belarus traktorlari 11200, 11600 dollardan sotilgan 2 yil oldin ham, 1 yil ham oldin ham. Bugungi kundagi narxi mana shu oddiylari 126 million so'm bo'ldi shu traktorlar. 126 million so'm. 33 ta ochkuchi tashqi bartavoy. Mana uni oldiga alohida von qo'yilgan O'zbekiston Respublikasida yo'q bu ham. Oldiga von qo'yilgan Belarus traktori, mini traktori yo'q. Mana shu yagona. Ataylab yig'dirib, oldirib kelganman. Alohida yig'dirib, oldirib kelganman. Bu oldidagi vomi bilan alohida ishlov berilgan 146 million so'm. Oldiga kasilka boshqa hamma narsani qo'yish mumkin bu. Yagona traktor qildirib kelganman buni. Arqadagi traktorlar hammasini 126 million so'mdan turibdi, marhamat. Belaruslar. Narxlar tushdi. Narxlarni tushirib qo'ydik. Xudoga shukr. Hurmatli Shu obunachilar, bevosita xaridorlarga qulaylik bo'lsin degan maqsadda. zo'r yashang. Xaridorlarga qulaylik bo'lsin. Mana bu traktorlarni ham o'sha oladigan odam deb solishtirib ko'raveradi o'zi. Boshqa kompaniyalarni solishtirsin. Maqsadimiz shu odamlarga ozgina bo'lsa ham yengillik qilish. Hammasi so'mga. Hammasi bank orqali to'lov. Naqd pul qo'limizga umuman ushamaymiz. Kimga traktor kerak bo'lsa ham marhamat qilib bankka pulni topshiradi, bank orqali bizga mana bunday kvitansiya olib kelsa bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas. Shartnomani beramiz, kvitansiya olib keladi. Umuman naqd pulni ushamaymiz biz. Bankka borib topshirib olasiz. Qancha bo'lishidan qat'iy nazar. Marhamat, hammasi bank orqali. Yashang, zo'r. Xudo xolasa harakatdamiz. Alhamdulillah, Xudoga shukr. Ko'ring orqadagi traktorlarga marhamat. O'rtoqlar, kelaverasizlar. Traktorda asartisi bor ekan. Ular hammasi Второй kompaniya. Shu singmay. Bu tomonda nima deb qo'yadi? Adi YouTube. Второй YouTube. 3 portion, 4 portion hammasidan bor ekan. Bemalol kelaverasizlar akalar. Hojiboshi yerda bo'lar ekan. Ya Xudo berdi qori. Mana katta traktorlar desalar kattasi ham bor ekan. Rajabinlarga tushyapti. Yo'q, qanday bo'lsin aka? Dori sepadigan. Hamma tortiydi. Ilohim. Siz kelganingiz o'z baraka. Xudoga shukr. Ha, Xitoy kompaniyaning direktori tushyapti. Instrumentlari bor. Ha, kompaniyaning direktori. Ha, Kelaverasizlar akalar. Shandun provinsiyasidan. Yana bittasilari bor, yonlarda yuribdi-yu. Partiyalar kelibdi. Ha. Kattadan 2 ta, kichkinadan. Nafaqat olib keldi. O'zini ham olib keltirib qo'ydi direktorga O'zbekistonga. Chaqirib, Ha. Cho'lga olib kelib qo'ygandan keyin nima qilish kerak bitta kompaniyaning direktorini? Cho'lga. Bizning ishlarimiz shunaqa zo'r.